2 million 750 ming so'm. Boqilganlar zo'rlardan keldi akalar. Hammasi sog'lom, zo'r narsalar. Chiroyli narsalar. Telefon qiling, inshaalloh ishlaringizni bitirib beramiz. Bitta oila qilib boqaverasiz. Yosh kelin kuyovlar desa ham bo'laveradi. Onasini haqiqiy zo'r. Havas qilsangiz, haligi internetda chiqib qoladi-yu, chiroyli yurib beradigan qo'y bo'lar ekanda. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar. Bittadan like bosib qo'ying, bosgan likingizga, ko'rgan vaqtingizga achinmaydigan video bo'ladi inshaalloh. Xudo xolasa zo'rlardan keldi. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Qo'y biznes kanalida har doim arzon bo'ladi. Buni biling. O'shaning uchun obuna tugmachasini bosib, qo'ng'iroq tugmachasini ham bosib qo'ysangiz, Xudo xolasa bizni chiqazgan videolar birinchi sizga yetib boradi va arzoni faqat sizda bo'lishi mumkin. Kamdan kam uchraydi bunaqa qo'ylar. Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab, oxirigacha ko'ring. Xudo xolasa qo'ylar zo'rdan kelganmiz. 2 million 750 ming so'mdan ham qo'y qo'yib berganman. Haqiqatdan bo'ladigan va telefon qilishga shoshiling. Ekrandan nomerlarni yozib, videoni ko'rishda davom eting. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'y biznes kanalini muntazam kuzatib boradigan akalar, ukalar, hoji akalar, hoji ota, hoji onalar. Xo'p, biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar qishlog'i, Sariq qishlog'ida kelganmiz. Xudo xolasa, ya'ni o'zimni qo'yim, to'g'rirog'i. Yangi qo'ylar qo'zg'alab keldik. Xudo xolasa narxi ham o'ta qulay bo'ladi. Yaxshilab joylashib, chiroyli qilib videoni oxirigacha kuzating. Boshidan bittadan like bosib qo'yasiz. Likega arziydigan, ko'rgan vaqtingizga arziydigan, achinmaydigan video bo'ladi inshaalloh. Xudo xolasa bugungi sanamiz 26 mart, 28 mart 2026-yil. Hafta kuniga shanba kuni. Xudo xolasa dam olish kunlaring maroqli o'tyapti degan umiddaman. Mana bunaqa chiroyli qo'ylarni ham ko'rib, havas qilib, bittadan like bosib, olmasangiz ham otangga rahmat deb qo'yasiz degan umiddaman. Narxlari ham o'ta qulay bo'ladi. Xo'p, bularni soni 8 dona. Yerda ishda sog'lik salomatligi zo'r. 8 dona emas, 10 dona ekan. 2 dona sog'lig'i bor, 8 ta qo'chqori bor. Ham o'tlab turasizlar. Mana bular qarang, mashalloh, juda chiroyli. A? Hammamizga mana shunaqalardan bu 10 ta bo'ladigan bo'lsa, mingtalab boqish nasib qilaversin. Mana bular qarang, o'zi qo'y bo'lib qolgan, qo'chqor bo'lib qolgan. 2 dona sarig'i sog'liq, qolganlari qo'chqor variantlardan. Xudo xolasa, ularning yosh oyliklari taxminan 2-3 oylik atrofida, yerdan balandliklari 60 atrofida. 7 ish sog'lik salomatligi zo'r. Mana bulari 65 chiqadi xotirjam, Xudo xolasa. 60 yuristga beraylik. Xudo imkon qadar kelib ko'rib olaman deganlarga ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, Telegram, WhatsApplardan lokatsiyalar tashlab beriladi. Xudo xolasa telefon qiling, inshaalloh ishlaringizni bitirib beramiz. Xo'p, yerda ishda sog'lik salomatligi bir hafta emas, 10 kun sinab olaverasizlar. Qo'ylar o'ta sog'lom narsa, ko'rib turibsiz, holatlari ideal, mana qarang, haqiqatdan qo'chqorlarni zo'rlaridan kelgan. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Xo'p, vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Qolgan viloyatlarga ham yetkazib berish xizmatimiz bor, lekin ozgina yo'l kirasiga yordam qilib berasizlar. Xudo xolasa, qo'ylarimiz ham yaxshi, holatlari zo'r. Juda chiroyli bas. Qarang. Narxini ham boshida aytib qo'ya qiling, haligi oldi qochdisi bo'lmasin. 2 million 800 ming so'mdan hammasini bir joyga olsalaring, bepul доставка si bor. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing. Inshaalloh keyingi partiyalarda ko'rishamiz. Bularni qamab, yangi partiyalarda bundan kattaroqlarini olib chiqamiz. Xudo xolasa qo'ylar arziydi degan umiddaman. Telefon qilishga shoshiling. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Barra qo'zlar katta qo'ylar, mana ko'rib turibsiz. Quloqlari ham yaxshi, uzungina, hammasini quloq boshlari butun. Telefon qilishga shoshilavering, keyingi partiyalarda ko'rsatamiz biz. Ikkinchi partiyamizga ham Xudo xolasa boqilganlar zo'rlardan keldi akalar. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab, like bosib turasizlar. Inshaalloh manfaatli video bo'ladi degan umiddaman. Hammamizga manzur bo'ladi. Mana qo'ylarni qarang, toni toza, qoni toza, uzunligiga bitta baho berasiz. Xudo xolasa juda chiroyli vaj. Agar kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, avvalo uzr so'raymiz. Biz yangimiz. Bizni imkon qadar qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa biz ham professional darajasiga yetib chiqishimizga sizlar sababchi bo'lasizlar inshaalloh. Xudo xolasa qo'ylarimizni ko'rib turibsiz. Soni 8 dona, 7 ishda sog'lik salomatligi zo'r variantlardan. Haqiqatdan kilavaga ham kelaveradigan zotga boqsangiz ham mana qarang. Haqiqatdan dumbalari ham chiroyli dumbalardan. Dumbasini kattaligini qarang bo'ladi. Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Shunaqalardan boqishlik hammamizga ko'pgina ko'pgina boqish nasib qilaversin. Bu avvalo yaxshi niyat. Bo'lmasangiz ham yaxshi niyat qilib bitta like bosib qo'ysangiz, hop, kimgadir like bosib kommentariy yozsangiz, bu videomiz 3 kishiga yordam bo'ladi. Kimdir qo'ylik biz qo'yimiz sotilgan bo'lib, biz pullik bo'lib qolamiz. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turasizlar. Inshaalloh hammamizga Manfaatli bo'laversin akalar. Qarang, qo'ylarda holatlari zo'r. Soni 8 dona. Xo'p, yeb ichish sog'lik salomatligi zo'r. Bir hafta 10 kun sinab olaverasizlar. Mana buni uzunliklari ham yaxshi. Bo'yvaslari yerdan balandligi hop 85 plus minusga beraman. 80 plus minusga oling. 85 ligi ham bor, 80 ligi ham bor. Qarab qo'ylar holatlari ideal. Juda chiroyli vaj. Xo'p, yosh oyliklari oldi 2 tishga chiqdi, qolganlari 2 oy ag'bog'da endi tish yorishga kelib qoladi. Xudo xolasa, bu degani 12-14 oylik degan. Juda chiroyli. Ajraganda ham ko'ring, Xudo xolasa, ularni ham kashtanlaridan. Bitta sariq, qolgani qora kashtan variantlaridan. Xudo xolasa, chiroyli vaj. Xo'p, tanish birodarlarga ham jo'natib qo'ying aka. Xudo xolasa, kimdir maynaqa qo'y qidirayotgan bo'lsa, manfaatli bo'ladi. Buni narxini alohida qilib bitta-bitta qilmay, optimiga bitta narx aytaman. Xudo xolasa, so'ragani ham xijolat bo'lasizlar. Heda-bayda bo'lmaydigan narx bo'ladi inshaalloh. Qo'ylarning holatiga qarab turib keyin baho beraverasizlar. Unaqa 5,5 million so'm, 6 million so'm qo'ymayman. 5 million 200 ming so'mdan hammasini bir joyga olsangiz ozgina xayri bor. Xudo xolasa, telefon qilishga shoshiling aka, bunaqa narx kamdan kam uchraydi. Qo'ylarning holatlari ideal. Oldi 70 kiloni ustida keladi tirikvesga. Keti ham 60 dan baland. Xudo xolasa, menimcha arziydigan vaj. Telefon qilishga shoshiling, biz keyingi partiyalarimizni ko'rsatamiz. Bizdan yiroqlashmay turing. Obuna tugmachasini ham bosib, bittadan like tugmachasini bosib qo'yasiz, Xudo xolasa. Hurmatli Qo'y biznes kanali obunachilar, Xudo xolasa mana sizga qahramon zo'risidan olib kelib qo'ydi-da mana. Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Juda chiroyli vajlardan. Bitta oila qilib boqaverasiz. Yosh kelin kuyovlar desa ham bo'laveradi. Bitta oila qilib boqaverasiz. Yosh kelin kuyovlar desa ham bo'laveradi. Qarang, bunisi sovliqcha, bunisi qo'chqorcha ekan. Yeb ichish sog'lik salomatligini gapirmasa ham bo'laveradi. Qorinlarni qarang, haqiqatan zo'r edi. Kelganiga bir sutkadan oshdi, kallasini oxiridan ko'tarmay yeyapti bu qo'ylar. Haqiqatan ligi badanvoshiga arziydigan qo'ylar ekan, chunki yeb ichishi zo'r. Manzilimiz boshqatdan eslatib o'taylik. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida turibdi. Xo'sh, telefon qilsalaring ekrandagi nomerlarga chiroyli qilib lokatsiyalar tashlab beradi, kelib ko'rib olaman deganlarga xotirjam kelib olaverasizlar. Bo'ylari 70 plyusda chiqadi. Yeb ichish sog'lik salomatligi zo'r. Yosh oyligi 5 oylik, 6 oylik atrofida. Xudo xolasa kuziga borib, ikkalasi birga yursa, sog'lig'i tug'ib berib, egizak tug'ib bersa 4 ta bo'lmasa 3 ta qo'y bo'ladi-da. Kundan kunga o'shadigan, pul bo'ladigan variantlardan. Ozginadan yem berib tursangiz ko'taraveradigan, ularga sut berib yoki qo'zi bo'lib orqaga qaytadigan qo'ylar emas-da. Qarang, juda chiroyli emas. Telefon qilishga shoshilavering. Bunaqalari o'ta kamdan kam bo'ladi va noyob bo'ladi. Xudo xolasa telefon qilgan odamni ishini bitirib beriladi. Bularni vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastlabki qilib beraman. Xo'p. Narxi ham o'ta qulay, bomba narx bo'ladi. Ikkalasi 3,5 million so'mdan 7 million so'mga yetkazib beramiz. Telefon qiling, Xudo xolasa. Ana shu bola ham qarang. Qo'rqmaydigan vaziyat, juda chiroyli. Telefon qilishga shoshiling, keyingi partiyalarni ko'rsatishda davom etamiz. Xudo xolasa, bizdan yiroqlashmang, like bosib, obuna tugmachasini ham bosib qo'ying. Hali ham bosmabsiz-u. Bosib qo'ying, Xudo xolasa bu kanal faqat sizlar uchun ishlashda davom etadi. Hammadan arzon bo'lsa, bitta arzon ekan deb qo'ying. Xudo xolasa keyingi partiyalarda ko'rishamiz. Kanalimiz obunachilariga Xudo xolasa bitta ona bolasini ham topib qo'ydim. Qarang, haqiqatan juda chiroyli. Bolani qarang, bolasini. Haqiqiy zo'r. Havas qilsangiz, haligi internetda chiqib qoladi-yu, chiroyli yurib beradigan qo'y bo'lar ekanda, inshaalloh. Bu Qirg'izistonni qo'yi, Qirg'izistondan kelgan bola qo'chqor, onasini 3-tug'ishi, yedish solgan. Qarang, hali ham suti bor. Bola hali ham yemar ekan. Qoyil maqom. Haqiqatan juda chiroyli bor. Ozgina mehr berib, bolasini ajratib berib, iyunga borib, onasiga bitta qo'chqor qo'shib qo'yasiz. Bir yildan keyin yuvish mayna qilib yana bitta bolasi bo'ladi-yu. Haqiqatan mana busini qo'chqor qo'ysangiz bo'laveradi. Tikdumba, oyoqlarini qarang, qalin qalinidan. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turing. Mashalloh, haqiqiy zo'rlardan ekan-a. Bolasini qarang, quloq-oshlari ham uzun. Qirg'izistondan kelgan ekan. Xo'p, yedish sog' salomatligi bir hafta 10 kun sinab olinaveradi. Bo'yvaslari ham onasiniki 75 plusda, bolasi ham o'zi 70 ga borib. Qarang, 65 dan baland. Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlang. 2 oylik ekan bola. 7 ishda sog'lik salomatligi o'ta tiniq. Hali ham emadi, lekin o'zi ham onasidek boyavoy yemni ham kepakni ham yoradigan vajdan ekan. Xo'p, telefon qilishga shoshiling, bunaqalari juda kamdan kam bo'ladi, uchraydi. Xo'p, Telefon qilgan odamga vodiy bo'ylab Toshkentga esa bepul dastavkasini qilib beraman va narxini ham 7 million so'm emas, 6 million 800 ming so'mga yetkazib beriladi. Xudo xolasa ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing. Bunaqasi kam bo'ladi-yu. 6 million 800 ming so'm, 3 million 400 ming so'mdan hisoblang, onasini ham bermaydi, bolasini ham bermaydi. Haqiqatan qo'y biznesda arzon bo'ladi. Arzon ekan deb otangga rahmat deb olgan odam kommentariyada ham yozib qo'ysin. Xudo xolasa juda chiroyli vat. Telefon qilishga shoshiling. Biz so'nggi partiyamizga navbatni beramiz. Akalar, har doimgidek optimchilar, arzonchilarda doim bitta narsa bo'ladi. Haqiqatan bonusga beradigan vajlari bo'ladi. 2 dona sarig'idan. Haqiqatan haligi bonusni ham haligi mujmalidan emasda, qarang, haqiqiy quloqlari uzun bo'ladigan vajdan. Ikkalasi ham sog'liq. Yeb ichishi, sog'lik salomatligi zo'r. Inshaalloh haqiqatan arziydigan vaj. Juda chiroyli. Telefon qiling. Buni kamdan kam bo'ladi. Men narxini aytmasam ham telefon qilavering, xudo xolasa narxi albatta yoqadi. Mashalloh deb yozib keting. Qo'y biznesda har doimgidek arzon bo'ladi. Bilasiz, Instagram kanalimiz ham bor. YouTube kanalda ham ochdik, yangi ochganmiz. Yangi ochganimiz munosabati bilan ham juda chiroyli vaj qilib beramiz. Xudo xolasa puli ham, narxi ham o'ta arzon bo'ladi. Bunaqa sovliqlar 3 million so'mdan bermaydi asli. Lekin bizda har doim arzon bo'ladi. Bundan keyin ham arzonidan qo'yaveramiz. Bizdan yiroqlashmang. Xo'p, xudo xolasa haqiqatan arzon bo'lsa bitta like bosib, arzon ekan deb qo'yasiz. Narxi ham qulay bo'ladi. Lekin buni vodiy bo'ylab dastlabki qilib bera olamiz xolos. Chunki har doimgi gapim, boshqa kanallarda ham meni ko'rasizlar, bilasizlar. Vodiy bo'ylab oxirgi bonuslarga foyda qo'ymasdan faqat yo'l kirasiga pul so'rayman xolos. Ikkalasini 2 million 750 mingdan 5,5 million so'mga dastlabkasi vodiy bo'ylab yetkazib berilaveradi. Akalar, xudo xolasa bizdan yiroqlashmanglar. Keyingi partiyalarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Juda chiroyli, juda zo'r video bo'ldi deb umid qilaman. Xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.